srochniga hozir bugunga aqcha kerak. Prima bugunga. Bugun 6-may Rexton Ristalin mordasi, to'rttali ninjali far Leto optikada Black Edition babrsovkalar qilib qo'yibdi. Sanyonlardan Rextonda 19-yil 2.2 dizel motorlik $16,500 ga o'ta srochniga. Pul juda ham zarar. Chiqa. Telefon qilyapsiz. Egasini nomeri ekran pastda soatlar 10 bo'lyapti. O'zingizga diska, бесключевой, слепой zona, электрический, плавающий сиденье, кожаный салон, плавающий пассажирский сиденье, ручной электрический автохолд, monitор, обдув подогрев сиденьялari bor. Rexton akam multirullari bilan video registrator. Koreyskiy bu variant 19-yil bahaybat bir katta mashina $16,500 ga. Podogref orqa sidenyalari bilan. Просто aytayaptiki, juda ham pul zarar birovga berasa boradi deyapti. Shoshilib qoling akam, narx qiling. Ozgina tushib beradi. $18,000-19,000 mashinani hozir $16,500 ga qo'yaveryapti. Leto optikali bosamiz.